Mashina ikki marta dumalagan aka. Yo'q, e. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, zo'rmisiz? Aka, mashina siz bilan gaplashdim. Ha, aka, men bilan gaplashdingiz. Shu mashina, aka. Shu mashina, aka, mashinani yili 2015, краска lari toza. Aka, hozir menga bir minut telefon kelyapti, shuni og'aynim bilan gaplashib turing, hamma ma'lumotni biladi. Yaxshimisiz? Rahmat. Aka, mashina kimniki? Shu o'rtog'imniki. Nima ayblar bor, aka? Moshinda aybi yo'q, aka. Чётко moshinaga gap yo'q lekin. Aka, 300 ming so'm beraman. Mashina aybini ayting. 300 minglar uchun ikki marta краска bo'lganligini aytmayman-ku, aka. Demak, ikkita joyda краска si bor. 500 ming so'm beraman, aka. 500 ming. Arqa kapoti ham almashmagan. Aka, 1 million beraman, aka. Mashina aybini ayting. 1 million. Moshina ikki marta dumalagan, aka. Yo'q, e. Aka, nima bo'ldi? Mayli, mayli, aka, o'zim sizga telefon qilaman. Necha pul berdi? 1 million. Voy bilan, dumalatdingmi? Ikki marta dumalatdi. Voy bilan, ketdi, egasi kelib qolmasin. Nima qilamiz? Ikkiga bo'lamiz. Tentaymisan, bitta xot dog olib beraman. Let's go. La la la. Bitch, I'm a aristocrat.